praniklar o'xshab tursa xo'sh olmayman men. Bala pranik hamiyada bor, biroq bizning shajarning bala pranikini yaxshi ko'radiganlar bekchiq. Naldan aytdi. Degan men shu bizning shajarning bala pranikini o'rgataymi? Bala pranikka ketarlik material bo'lsa, asal, tuxum, shakar, sumay, sirqmay, suda, toda, suv, un. Tafsiliy o'lchamni filmning oxiriga qo'yib qo'yman. Shu yerdan ko'rib olinglar. Boshlab ketaylikmi endi? Oldi bilan shakarni silib olamiz, tuxumimizni quyib olamiz, suvimizni quyib olamiz, asalni silib olamiz, sirqmayni silib olamiz, sudani silib olamiz, todani silib olamiz. Suvni o'ng'arib solamiz, juma mo'yim nuqtasi. Endi mana shunda qo'l chalg'ishda shikri irg'ichi silib olamiz buni. Shunda tez bir holat keladi bu. Mishalni bek yaxshi ko'rmayman. Mana mishalat kelganda suyimizni quyib olamiz. Suyimizni quyib, yaxshi aralashtirib olamiz. Buni shikr erimiz bo'lmaydi juma. Qo'lingni tiqsanglar shakar urinmasa, qo'lingga unni silib shug'asak bo'ladi, Unimizni silib, mana akiltib. Shunda bo'sh bir ximir yug'urimiz. Men unni bir doda hammani silib etmadim, Chunki bu balpranikning ximiri qattiq qolib qolsa, balpranik tosh to'qmoqdek chiqib qoldi juma. Mana hozir mana shunda bo'sh bo'ldi, endi ustiga qag'an unni silib etsak bo'ladi. Bekchin ximir bo'lmaydi juma. Men to'plab turyaptim, deb turyaptim. Ximir cho'nglab qolsa bo'lmaydi. Mana hozir mushalti toza yaxshi bo'ldi men balpranikni. Sizlar aytgan vaqtingizda cho'qim menga o'xshash unni bir doda silib etmanglar. Qaranglar. Shunchalik mana işte qo'liga chaplashib turgan ximir bo'ladi juma. Mana tayyor bo'lgan balpranikimizning ximirini tindirish ketmaydi juma. Udulla itaveramiz. Bir tal ximirimizni Məşə yanaqның çoğ kiçiklikdək qısaq bo'laverdi. Mana. Bu balpranikdan xurchini ko'rdinglar, shunda bek tezi juma bu ajoyib bir yeyishlik. Biz do'konni ochqani 27 yil bo'lgan bo'lsa, 27 yilning yaxshisi uzilib qolmadi balpranik itishimiz. Mana mishta yasab olgandan keyin bir tal tuxumning sirqini qo'limizda aralashtirib tutlam. Yo'g'on holat sukamiz, chiroyli chiqadi. Qo'ysanglar sat chiqib qoladi balpranikdan. Yürek to'rangni oymay beringlar juma, men shunda ajr qilib o'tyaptim qasinglar. Qaranglar, nim deganda chiroyli balpranik. Elib chiqqanda ko'rsizlar taqaromatini. Tavshonni 190 da 190 qilib qizitib olamiz. 10 minut qizgandan keyin andin pranikimizni ichib sasak bo'ldi. Endi kavshonni silib olamiz. Men kavshonning gradusini 190 da 190 tanglab 15 minut to'g'rilab qo'ydim juma. Sizlar ishta qilsanglar bo'ldi. Mana balpranikimizni pishibdi. Vau, nima deganda mizlik balpranik. Ko'rdinglarmi? Praniklar o'xshab tursa xo'sh olmayman men. Balpranikimizni ishda chiroyli taqsirimizga qizib olamiz. Birini o'shlab ko'rsatdi, shajarning balpranikini. Vah. Qaranglar.